Qachongacha uchastkovoyman, uchastkovoy yurib odamlardan kechirim so'raymiz, a? Menga qara bolam, yomon urib qo'yishmadimi sani? Buningga balo ham bo'lmaydi. Voy. Manga signal chaldimi? Yo, yo, yo. San manga signal. Voy, dadasi. Qachon bu nervini jinni odam bo'ladi, a? Uylantirsang odam bo'ladi. Yur ajrataylik. Tushunmaysanmi? Tushunmaysanmi? Nervini o'g'li kimga o'xshagan ekan, a? Buni bu doktorga borib davolatmasak bo'lmaydi. Dadasi, uni uylantirish kerak. Uylansa yaxshi bo'lib ketadi. Kelin, sen go'shtgina qilib manti tayyorlab bering. Ana, ana keldi, turqsov. Va alaykum assalom. Uyga kelganda bir salom beradi. Assalomu alaykum. Nima hid chiqyapti? Voy, manti qilyapti kelin poshsham. Manti? Men unga osh qil degandim. O, nimaga osh qilmading? Voy, o'lmasin. Hozir bir narsa qilib qo'yapti, ana turqsov. Ha, bolam. Magazinga qattiqqa tushib keling. Manti bilan qattiq yaxshi ketar ekan. 2%ligida olgin. Man nima dedim? Xotin degan zot manaman degan nervini ham birpasda bosib qo'yadi deganmidim? Qo'lingni hozir bir narsa qilib qo'yaman. Ch, ch, ch.